Shunda gunohning bari mendami? Bo'ynima ilib qo'yging kelami? Sen bo'lsa farishtadek top-toza, qo'quruq suvdan chiqqing kelami deganlardek hurmatli ikki yosh, sizlarga hayotingiz uchun eng muhim ikki savolim bor. Otingiz kim edi? Nurpo'lat. Ha, Nurpo'lat mirzo, yoningizda o'tirgan suluv qizni umrlik yo'ldosh qilib olishga rozimisiz? Roziman. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Kelin, sizni javobingiz? Roziman. Guvoh. Guvohcha. Hurmatli ikki yosh, властью в данный Mahr. A? Mahr. Ha, mahr bo'yicha. Mahrga nima so'raysiz? Toyota Camry gibrid, полная комплектация, чистый Carfax, koreys. Uyalmaysanmi, yaxshi qiz Camry so'ragani? Kuyov bolani ko'ryapsanmi? Olib bera olmaydi bu senga Camry. Yo'q, mulla aka, olib beraman. Men va'da berganman. Sevgim uchun bariga tayyorman. Подкаблучник. Ey, Roma. Kechirasiz, Bilol ustoz, sizni bir minutga mumkinmi? Hozir. Qancha berish kerak? Endi shu ham savol bo'ldimi? Chin yuragingdan, ad-dushi ko'nglingdan chiqqan 2-3 ming bersang bo'ladi. Yaxshi. Hurmatli ikki yosh, объявляю вас мужем и женой. Можешь поцеловать невесту. Ey, masjidda emas. O'lib qolyapsanmi? Shoshma, uyda. Давайте. Ey, bu yerda nima bo'ldi? Kuyovni qo'shib qo'ydim. Yur ketdik unda. Qayoqqa? Jin chiqaramiz. Nima chiqaramiz? Jinni. O'zing jinni. Jin chiqaramiz, bo'ldi, ketdik. O'zingni jiningni chiqaraman. Bormay qo'ya qolaylik. Bo'ldi, qil. Nima qilyapsan? Tezroq yursangchi. Qayerdan kiribdi jin? Ja, jin kirmagandir, может, просто kirishasi ketgandir. Qayerga kelib qoldik?